Ey marhamatli Robbim, sen izzat sohibi bo'lgan azizsan. Boshqalarga izzat beradigan al-Muizsan. Qalbimdagi har bir holatdan xabardor al-Xobirsan. Mening ich-ichimni ko'rib turgan al-Basirsan. So'zlarimni hammadan ko'ra yaxshiroq eshitadigan, hech bir kimsa meni eshitmasa-da tinglay biladigan as-Samisan. Dardlarimga davo beruvchi hech kimsa yo'q. Sen ash-Shofiysan. Marhamat qiladigan biror zot yo'q sendan bo'lak. Sen ar-Rohmansan. Gunohlarimni kechiradiganim sensan. Al-G'afforsan, Al-G'ofursan, Al-Afusan. Do'stlarim yo'q. Yer yuzida biror insonim yo'q. Biror